Xullasgina boshli ekranga yaqinroq kelinglar. Agarda qaynonanglar sizlarga yig'lama retseptni Instagramda trendda ekan, menga ham tayyorlab bering desalar, hech ikkilanmasdan shu retseptdan tayyorlab beringlar. Yana odamni uyaltirib, "Voy men bilmayman" deb o'tirmanglar. Hop, qog'oz ruchkalarni olinglar yoki videoni saqlangiz qilib olinglar. Idishda saryog'imizni eritib olib, qiymamizni qovurib olamiz. Bor yo'g'i bittagina piyozni maydaroq to'g'rab, uni ham qovurib, keyin paprika tabimizga qarab tuz solib, piyozimizni o'lguncha qovurib olamiz. Pomidor, qizil bolgarskiy, 2-3 zubchik chesnokni mayda to'g'rab, uni ham yaxshilab qovurib olinglar. 2 qoshiq tomat solib, uni ham 10-15 daqiqa davomida qovurib olinglar. 2 piyala suv solib, yarim soat davomida qaynatib olinglar. Tayyor tortilla lavash xamiridan foydalaninglar, o'shanda vaqtdan yutasizlar. Agarda bunaqasi bo'lmasa, lavash xamiri dumaloq qilib kesib olib, undan foydalaninglar. Agarda unisi ham bo'lmasa, yana odamni sharmanda qilib olib bering deb turmanglar, o'zingiz tez-tez tayyorlab tashlaylar. Xo'p, hamma lavashlarimizni ketma-ketlikda videoda ko'rsatilgandek qilib terib olinglar. Ustiga suzma qivorsanglar, yana ham mazali bo'ladi. Ozgina saryog'ni ustidan eritib quyib yuboringlar. Mazasi shunaqangi shirali bo'ladi. Xullas, men sizlarga retsept berdim. Sizlar esa yurayotgan rangini o'zgartirib qo'yinglar. Albatta tayyorlab ko'rib, ko'pgina duolarni eshitinglar. Meni kuzatishda davom etinglar. Oldindan bundan da foydali videolar kutyapti.